O'zbekistonga Yandex Market kirib bordi. Judayam уже judayam rivojlanish yaxshi bo'lyapti. O'zbekistondagi turgan insonlar Yandex Marketda, misol, o'zini ishini olib borsa bo'ladimi? Albatta, O'zbekiston yetakchisi bilan именно olib borsa bo'ladi. Agar продажа именно O'zbekiston hududiga ketgan bo'lsa, agar shunaqa bo'lsa, bilmadim, chunki Ozon Wildberriesda bo'lmadi. Chunki bizda Uzum Market bor. Uzum Market. Uzum Marketni yenga olishmadi. Chunki nimaga? Bu yerda скорость доставка judayam muhim. Siz zakaz qilganingizdan keyin tovaringizni ertaroq olishga harakat qilasiz, to'g'rimi? O'shaning uchun Uzum Marketni bu ikkala площадка yenga olishmadi. O'ylaymanki, Yandex Market ham yenga olishmaydi. Именно Yandex Market ham Uzum Marketni yenga olmaydi. Uzum Marketda скорость доставка juda ham tez. Почти hamma viloyatlarda ikkitadan yoki undan ko'proq yoki bittadan o'zini skladlari bor. Aha, значит, так, Wildberries, Ozon kirib bordi, Yandex Market ham kirib bordi O'zbekistonga. Но hali o'ziga yarasha auditoriyani yig'ib olgani yo'q и skladlarni deyarli qurgani ham yo'q demoqchisiz. Почти. Значит, Uzum Market именно o'sha O'zbekiston territoriyasida judayam актуальный hozir. Rivojlanib ketganda. Rivojlanib ketgan. Senga hech kim qilib bermaydi nonushta. Foydasi bo'lmagan va bo'lmaydi nolishdan. Qo'rqma hayotda o'zingnikini olishdan. Qo'rqin bir umr bitta o'rinda qolishdan. Maktabda senga buni o'rgatishmaydi. Maktablar tayyorlamaydi lider. O'rta klass ishlaydi va doim deydi. Ular doim berganini yeydi.